Samarqandda 61 yoshli fuqaro tibbiyot kolleji tomon haydovchisi harakatlanib borayotgan benzovozni to'xtatib qoldi. Samarqandda 61 yoshli Nurali Musinov haydovchisiz yurib ketgan benzin tashuvchi yuk mashinasini to'xtatib qoldi. Bu haqda Musinovning jiyani Facebook'da xabar qoldirgan. Xabar berishlarcha, voqea Samarqand shahrining Sug'diyon dahasida yuz bergan. Nurali Musinov o'z avtomobilida Aliqushchi ko'chasiga kirib kelayotgan vaqtida Zil 131 rusumli benzovoz tibbiyot kolleji tomon g'alati harakatlanib borayotganini payqab qoladi. Diqqat bilan benzovozga nazar solgan Musinov uning ichida haydovchi yo'qligini ko'radi va o'zini yo'qotib qo'ymay darhol mashinasidan tushib benzovozga qarab yuguradi. Bir amalla benzovozni quvib yetib, zilning kabinasiga kirib oladi va uni to'xtatadi. Ma'lum bo'lishicha, benzovoz haydovchisi mashinani bir lahzaga yo'l chetida qarovsiz qoldirgan. Qaytib kelganida esa benzovoz yaxshigina tezlikda yo'l bo'ylab pastlikka qarab ketayotgan bo'lgan va u mashinaga yeta olmagan. Haydovchi juda ham qo'rqib ketgan edi, chunki benzovoz yoqilg'i bilan to'la. Tibbiyot kolleji oldidagi yo'l yoqasi mashina va odamlarga to'la edi, deb yozadi Musinovning jiyani. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kelib olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik. Mana shu mana baroy minoksidil megam, mana semofesh baroy rishon dori giribsa bu. Va shuma metonen omada yamijab girin. Interneti sobsavdo.ru. Toshkentdan G'uzorga taksi orqali berib yuborilgan 57 million so'm pul manzilga yetib bormadi. Toshkentning Olmazor tumanida yashovchi 42 yoshli AX 8-avgust kuni oqshomda Toshkent savdo markazi bozori oldidagi avtoturargohda Qashqadaryolik 38 yoshli SXga G'uzor tumaniga yetkazib berish iltimosi bilan 57 million so'm naqd pul bergan. Lekin SX shu kunga qadar pullarni ko'rsatilgan manzilga olib bormagan va o'z ehtiyoji uchun ishlatib yuborgan. Olmazorlik fuqarolik ushbu holat yuzasidan 30-avgust kuni Chilonzor tumani ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilgan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, SX ushlangan. Tergov harakatlari olib borilmoqda, deya xabar bermoqda O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi axborotida.